Mehribon oila. Tong endigina yorishib kelayotgan qishloq ustida sutdek oppoq tuman cho'kkan palla edi. Hovlida keksa o'rik daraxti shoxlarida chumchuqlar uyg'onmay turib, Solixa opa allaqachon tandirga o't qalayotgandi. Uning barmoqlari sovuqda bir oz qizargan, ammo harakatlarida ajib bir xotirjamlik va mehr bor edi. Har safar uning qo'llari xamirga tegganda xuddi farzandlarining boshini silayotgandek mayin harakat qilardi. Solixa, qo'ying, o'zim xamirni yopaman, sovuqda qolibsiz-ku. Eshikdan yelkalariga chopon tashlagancha aslo charchash bilmaydigan turmush o'rtog'i Karim aka chiqib keldi. Uning ovozida yillar davomida zarracha kamaymagan, aksincha sadoqat bilan yo'g'rilgan mehr bor edi. Solixa opa turmush o'rtog'iga qarab jilmaydi. Bu tabassum uning yuzidagi mayda ajinlarni yashirib yuborgandek bo'ldi. Yaxshi dam oldingizmi, dadasi? Qo'ying, erkak kishi tandir boshi to'g'ri kelmaydi. Siz turing, hozir issiqqina non uzilsin, choy damlayman. Karim aka xotiniga gapiga ko'nmasdan shunchaki qarab turolmadi. Darhol chelakda sovuq suv keltirib, ayoli non yopayotganda qo'llarini chayishi uchun tayyorlab qo'ydi va ularning 20 yillik turmushidagi yozilmagan qonun edi. Bir o't bo'lsa, ikkinchisi suv, birinchisi charchasa, ikkinchisi yelka turardi. Uydagi kichkina xonada esa ularning 4 nafar baxt 4 xil uxlab yotar edi. Katta o'g'li Jasur 16 yoshda bo'lib, otasining eng yaqin yordamchisi. Ayoliga har bir ishda unga taqlid qilishga yordam beradigan. Ikkinchi farzandi Dilnoza 14 yoshli, onasining aynan o'zi. Muloyim ko'zlari, doim kulib turadigan qiz. Undan keyingi o'g'li bir yoshli Sardor, bir oz sho'xroq, ammo qalbi toza bola edi. 4-chi va kenjasi o'rtanchasidagi farqi to'ldirib turgan 6 yoshli mittigina Nihon kenja qizaloq Madina edi. Solixa opa tandirdan birinchi nonni uzib oldi. Uning isi butun hovlini, hatto bolalar yotgan xonaga, darchalargacha borib yetdi. Bu shunchaki non hidi emas, bu oilaning mehri va beg'ubor bolalikning hidi edi. Issiqqina non hidi xonaga kirishi bilan birinchi bo'lib mitti Madina ko'zlarini ochdi. U hali ham uyqusi chala bo'lsa-da, ko'rpachadan chiqib, to'g'ri onasining bag'riga talpindi. Mening shakar qizim uyg'onibdi-yu. Solixa opa uning bag'riga bosib, sovuq urgan yuzlariga issiq nafasini bosdi. Qani, yuz-qo'lingni yuvib kelchi, hozir otang choy damlaydilar. Zukko va muloyim Dilnoza allaqachon uyg'ongan. Onasiga bildirmasdan uyni supurib, dasturxon yozishga kirishgandi. Jasur esa otasining ortidan molxonaga o'tib, unga yem-xashak berishda ko'maklashayotgan edi. Sardor esa ko'zlarini ishqalab hali ham uyqu bilan olishar, dasturxon atrofida yig'layotgan uy ichi ajib bir taftga to'ldi. Karim aka nonni uzatib, avval ayoliga, keyin bolalariga ushladi. Jasurbek o'g'lim, maktabda imtihonlarga yaqinlashib qoldi. Darslaring qalay? So'radi Karim aka o'g'lining yelkasiga qo'lini qo'yib. Hammasi yaxshi, dada. Matematikadan repetitor qo'shimcha kitoblar aytdi. Shularni olsam, Xudo xohlasa
oliygohga kiraman, dedi Jasur ishonch bilan, ammo u so'nggi so'zlarini aytayotganda kitoblarning narxi qimmatligini o'ylab ovozi biroz pasaydi. U oilaning iqtisodiy holati yaxshi tushunardi. Solixa opa turmush o'rtog'iga qaradi. Ularning nigohlari uchrashdi. Hech qanday so'zsiz bir-birlarini tushunishdi. Karim aka ichida yo'q bir alamli degandek xotiniga qarab bosh silkidi. Bolalarining orzusi birinchi charchog'imizdan balandroq turadi, dedi har doim Karim aka. O'sha kuni tushdan keyin Karim aka daladagi og'ir yumushdan tashqari qo'shimcha qishloqda g'isht zavodiga tungi smenga ishga kirdi. Uning maqsadi bitta edi: 4-chi o'g'lining orzulari sindirmaslik, qizlarining kelajagi uchun poydevor bo'lish. Yillar shiddat bilan o'tdi. Jasur poytaxtdagi nufuzli universitetga qabul qilindi. Dilnoza ham tibbiyot kollejiga kirdi. Sardor maktabning eng faol sportchisiga aylandi. Mitti Madina esa endi maktab ostonasiga qadam qo'ygandi. Farzandlari ulg'aygan sari oilaning xarajatlari ham tashvishlari ham ortib borardi. O'sha yillari qish qattiq keldi. Sovuq suyak-suyakdan o'tardi. Aynan o'sha kunlari birdan Karim aka uzoq yo'ldan yuk tashib qaytayotganda qattiq shamolladi. Uning og'ir isitmasi yiqitdi. Ko'p o'tmay shifokorlar unga o'pka shamollashining og'ir asorati tashxisini qo'ydi. Oila ustuniga darz ketgandek bo'ldi. Karim aka to'shakka mixlanib qolgach, butun oilaning yuki, farzandlarining o'qishi pullari, dori-darmon tashish Solixa opaning yelkasiga tushdi. Katta o'g'li Jasur Toshkentdan qaytib keldi. Oyijon, men ham o'qishni sirtga o'tkazaman yoki butunlay to'xtatib ishlayman. Dadamlarning ahvoli, uydagi sharoit, uning ko'zlariga yosh keldi. Solixa opa o'g'illarini qo'lidan tutdi. Bu qo'llar mehnatdan biroz qadoq bo'lgan, ammo ichida onalik mehri hali ham shundoqqina sezilib turardi. O'g'lim, dedi Solixa opa qat'iy va vazmin ovozda, otangni ikkimiz sizlarni shu kunlarga yetkazish uchun yashadik. Agar sen o'qishni tashlasang, otangning kasallik battar og'irlashadi. Ba'zi yaqinlarimiz yo'q, to men tirik ekanman, hech biringiz yo'lingizdan to'xtamaysiz. Solixa opa kechalari hamma uxlaganda mashina tikishga o'tirdi. Qo'shni qishloqdagilar ayollar uchun ko'rpa, yostiqlar, quroq kiyimlar tikardi. Charchoqdan ko'zlari yumilib ketsa-da, yonboshidagi xonada og'riqdan inqillab yotgan turmush o'rtog'ining ovozi, bolalarining kelajagi unga bitmas-tuganmas kuch bag'ishlardi. Karim aka ham yotgan joyida xotinining bu matonatini ko'rib ko'zlari yoshlandi. Yashira olmasdi. Bir kuni tunda u xotinining qizarib ketgan ko'zlariga qarab, Solixa, siz juda qiynab qo'ydim, meni kechiring, dedi ovozi titrab. Solixa opa uning yuziga yopilgan sochlarini siladi. Dadasi, biz bitta daraxtmiz, ildizimiz bir. Siz faqat sog'aysangiz bo'ldi. Qolgan hamma narsa o'tkinchi. Onaning sabri va otaning duolari ijobat bo'lganida kunlar ham keldi. 2 yillik og'ir kurashdan so'ng Karim aka oyoqqa turdi. Garchi avvalgidek og'ir mehnat qila olmasa-da, oilaning boshida soya bo'lib turishning o'zi ulkan baxt edi. Jasur universitetni a'lo baholarga bitirib, yirik korxonada muhandis bo'lib ish boshladi. Birinchi olgan maoshiga u
o'zi uchun hech narsa olmadi. To'g'ri, qishloqqa kelib onasining chiroyli kiyimli ro'mol, otasiga esa issiq chopon hadya qildi. Dilnoza qishloqqa shifoxonasida shifokor bo'lib ishlay boshladi. Endi u otasining sog'lig'ini o'zi nazorat qilardi. Sardor harbiy bilim yurtiga kirdi. Kenja qizaloq Madina esa she'rlar yozar. Yozgan har bir she'ri boshi qahramoni onasi edi. Bahor kunlaridan bir hovlidagi o'rik gullagan. Hamma farzandlari, nabiralari uydagi katta dasturxon atrofiga yig'ilishgandi. Solixa opa hamma o'sha mehribon, ammo sochlariga oppoq qor qo'ngan, yuzlaridagi ajinlar asabdatugulik, matonat so'zlaydigan baxtli ona edi. Karim aka dasturxonga duo qilishi uchun qo'l ocharkan, ko'zlari quvonch yoshlariga to'lgan. Farzandlariga va uning yonida jilmayib turgan fidoyi ayoliga qaradi. Ilohim, mana shu baxtimiz ko'z tegmasin. Bolalarim yashashni, sevishni va matonatli bo'lishni mana shu onangizdan o'rganing. Bu xonadonning har bir g'ishtida uning mehri bor. Hovlida esa farzandlari, nabiralari baxtiyor ovozi aks sado berardi. Onaning duosi va matonati bitta aka oilaning eng qorong'u bo'ronlaridan ammo olib chiqib yorug'lik kunlarga yetkazgan edi. Yillar suvdek oqib o'tdi. Solixa opaning kechalari ko'z nurlari to'kilib tikkan kiyimlari, Karim akaning bemor yotib qilgan duolari besamar ketmadi. Qiyinchiliklar ortidan kelgan yorug' kunlar. Xonada eshikning g'ichirlab, katta o'g'li Jasur o'qishdan a'lo baholar bitirib, poytaxtdagi nufuzli kompaniyaga bosh muhandis bo'lib ish boshladi. U o'ylandi. Ko'p o'tmay xonadonda ilk nevara Solixa opaning ismini olgan mittagina qizaloq qadam bosib, birinchi marta nabirasini bag'riga bosgandi. Solixa opaning ko'zlaridan tomgan baxt yoshlari uning yuzidagi yillar asoratini yuvib yuborgandek bo'ldi. Dilnoza ham tibbiyot oliygohini tamomlab, o'zi tug'ilib o'sgan qishloqda shifokor bo'lib qaytdi. Endi u nafaqat qishloq aholining, balki har gal ob-havo o'zgarganda ko'kragi siqiladigan otasining ham endi yaqin najotkori, shaxsiy shifokoriga aylandi. Sardor harbiy akademiyani bitirib, Vatan himoyachisi bo'ldi. Uning yelkasida yulduzchalarning ko'rgan Karim akaning qaddi g'ururdan yanada tiklandi. Kenja qizi Madina esa universitetni bitirib ilk she'riy to'plamini chop etdi. Kitobning ilk sahifasidan yuragida butun dunyoni ko'tarib yurgan Mening Mehri ismli onajonim va otajonimga yozilgan. Kuzning ilk kunlaridan bir hovlidagi ulkan yong'oq daraxti ostida katta dasturxon yozilgan. Bu hovli faqat 4 nihol emas, balki ularning atrofida chirpirak bo'lib chopib yurgan 5 nafar shirin shakar nevaralarning shovqini, kulgusi eshitilardi. Buvijon, menga ham issiq nondan bering. O'g'il nabiralari bitta tandir boshidan chiqib kelayotgan Solixa opaning etagiga tortdi. Solixa opaning sochlari oppoq qor oqargan, ammo ko'zlarida o'sha qadrdon mehr o'sha edi. U tandir uzilgan yuziga urilayotgan issiq tafli nonni uzatib, avval nabiralariga tarqatdi. Dasturxon
To'rida o'tirgan Karim aka nabiralariga qiy-chuv kuzatarkan ayolining qo'llariga qaradi. O'sha mehnatdan qadoq bo'lgan yillar davomida oila sovuq bo'ronlardan asragan aziz qo'llar. U ohista duo qildi: Allohim, bizga bergan bu baxtingga, mana shu rizqingga shukr. Bolalarim, jigarlarim, ko'z qorachiqlarim, hech qachon unutmang, sizlar bugungi baxtimiz. Mana shu to'kisligingiz orqasida onangizning cheksiz mehri va matonati turibdi. Bu xonadon mehr isi hech qachon ayirmasin. Hamma baravar qo'llarini yuziga tortdi. Omin. Yillar o'z hukmini o'tkazarkan davom etdi. Hovlida yong'oq daraxti yildan yilga kengroq soya tashardi. Uning ildizlari kabi bu oilaning shajarasi ham tobora mustahkamlanib borardi. Nevaralari endi maktab yoshiga yetgan, bir-biri bilan musobaqa o'ynab, hovlini to'ldirib yurishardi. Ko'zlarining mayin va sokin oqshomlari bir edi. Bolalar shahardagi uylariga qaytishgan. Hovli yana o'sha qadrdon sukunat hukmron bo'ldi. Karim aka ayvon chetida o'tirdi. Yelkasiga qalin to'nni tashlab o'tirardi. Uning harakatlari ancha sekinlashgan, ammo nigohlaridan o'sha qat'iy va xotirjamlik ko'rinardi. Solixa opa ichkarida issiqqina ko'k choy ko'tarib chiqdi va turmush o'rtog'ining yonida o'tirdi. U choyni qaytarar ekan, Karim akaning qo'llari bir oz titrayotgan. Charchadingizmi, dadasi? So'radi Solixa opa. Chashkani uzatarkan ovozida o'sha 20 yillik, 30 yillik, 40 yillik o'sha darddan xavotir bor edi. Karim aka piyolani olib chuqur tin oldi. Yo'q Solixa, charchamadim. Aksincha, ichim to'la shukronalik. Bugun hovlida bolalarning, nebaralarning kuzatib o'tirib bir narsani o'yladim. Biz qiyin kunlarni ko'rdik, sovuq qishlarni o'tkazdik, ammo mana shu hovlida hech qachon qish bo'lmadi, chunki siz bor edingiz. Shu yopgan nonlaringiz issiq tandirning tafti emas, qalbingizning tafti edi bizning isitgan. Solixa opa yerga qaradi. Uning yuzidagi ajinlar sochlariga oppoq qoralagan hayot so'qmoqlari, chekilgan zahmatlarning muhrlari edi. Ammo u hech qachon afsuslanmadi. Men nima ham qilibman, dadasi, dedi u muloyim bilan. Agar siz orqamda tog'dek turmaganingizda, bolalaringiz o'qishi uchun tundan ham ishlash kuch topolmasdim. Erkakning mehri ayoliga matonat beradi deyishadi. Mening matonatim siz, ishonganim siz edingiz. Ular shunday suhbatlashib o'tirishardi. Darvoza ochilib, shahar poyezdi tushib, to'g'ri qishloqqa kelgan jasur, Dilnoza, Sardor, Madina kirib kelishdi. Ularning yuzida charchoq bo'lsa-da, ota-onaning uyida qadam qo'yishlari bilan ko'zlarida ajib bir quvonch porladi. Voy bolalarim, tinchlikmi? Hech ogohlantirmay kelibsizlar. Solixa opa shoshib o'rnidan turdi. Tinchlik, oyijon, dedi Madina onasiga mahkam bag'riga bosib. Shunchaki shahardan shovqinidan charchadik. Sizni, choyingizni, o'sha cho'lni, tandirda yopilgan noningizni issiq sog'indik. O'sha is bo'lmasa, poytaxtda eng hashamatli uylar ham bizning sovuq tuyulyapti. Jasur, Sardor otaning yoniga o'tirishdi. Dilnoza darhol onasiga yordamlashi uchun oshxonaga chopdi. Hovlida yana bir zum hayot nafasi samimiy bo'lib to'ldi. O'sha oqshom miltillab turgan yuzlar ostida keksa ota-ona o'zlari tarbiyalagan 4 nafar
oliyjanob inson kuzatishdi. Ular tushundiki, farzandlari faqatgina moddiy boylik emas, balki hayotdagi eng buyuk merosni, mehr berishni, mehr bilan yashashni o'rgatib kelishmoqda edi. Karim aka, Solixa opa bir-birlarini qo'llarini mahkam tutishdi. Ular baxtli edilar, chunki ularning mehri farzandlarida, farzandlarining mehri esa bitta nevaralarida davom etayotgan edi. Mehr isi hech qachon bu xonadonni tark etmaydigan bo'ldi. Yillar yana o'z so'qmoqlarini ilgirladi. Vaqt daryosi hech kimni ayab o'tirmadi. Solixa opa, Karim akaning qadamlari endi butunlay sekinlashgan, ko'zlaridan nuri parda ortida yashiringandek xiralashdi. Biroq o'sha yillar ulardan jismoniy quvvat olgan bo'lsa-da, evaziga ulkan bir nur duoning ijobati va xonada xotirjamlik bergan. Nevaralarining katta eng xuddi otalari Jasur kabi oliygohlar ostonasiga qadam qo'yishgan. Kenjalari esa hamma bu qadrdon hovlida to'p tepib yurishardi. Solixa opa endi tandir boshiga tez-tez bora olmas, og'riq yumushlari kelinlar va qiz Dilnoza o'z zimmalariga olishgandi. Biroq baribir har safar non yopilayotgan kuni Solixa opa ayvondagi o'rindiqga o'tirib jarayonni diqqat bilan kuzatar, go'yo o'zining eng katta siri, xamirga mehr berishi san'ati ularga o'rgatayotgandek edi. Qizim, dedi u bir kuni xamir qorayotganda Dilnoza qarab, xamirga shunchaki un va suv deb qarama, unga qo'lingni taftini, ichingdagi mehringni qo'shib qor. Ayol kishining qo'lidan chiqqan non oilaning, aholining fayzi bo'ladi. Biz otang bilan eng og'ir qish chillasida qolgan kunlarimiz ham dasturxonimizdan shu non, ichimizdan shu shukronalik arimadi. Dilnoza onasining gaplarini tinglar ekan ko'zlariga yosh keldi. U hozir o'zi ham ona edi, ammo onasining bu donishmandligidan, bu buyuk mehr qarashidan hamon o'sha 14 yoshlik mitti qizaloqdek his qilar edi. O'sha kuni juma edi. Farzandlari poytaxtdan o'z ishlaridan ortib yana ota-ona hovlisiga jam bo'lishdi. Bu galgi kelishlari o'zgacha, shukuh bor edi. Katta o'g'li Jasur darvozadan kirib kelarkan, qo'lida chiroyli muqova qalin bir kitob ushlab olgan. Ota-ona, qaranglar. Jasur hayajon bilan ota-onasining poyiga o'tirdi. Madinaning yangi kitobi bosmadan chiqibdi. Butunlay sizlarga, sizlarning hayotingizga bag'ishlanibdi. Nomi ham nima deb qo'yganini ko'ring. Madina uyalibgina onasining ortiga yashirindi. Kitob muqovasida oltin harflar bilan mehr isi yozilgan edi. Mo'jazgina tandir va uning atrofida ulg'aygan 4 niholning surati chizilgan edi. Karim aka ko'zoynagini taqib kitobni qo'liga oldi, varaqladi. Kitobning birinchi sahifasida Madina o'zi o'qib berishga qaror qildi. Uning ovozi hayajondan titrar, ammo hovlidagi hamma sukut saqlab uni tinglardi. Biz dunyodagi eng boy farzandlar bo'lib ulg'aydik. Bizning saroylardek uyimiz, qimmatbaho kiyimlarimiz bo'lmadi, ammo bizda sovuq tunda bolam isinsin deb choponini yopgan ota va tandir boshida qo'llari qizarib bizga mehr isini hidlatgan ona bor edi. Agar bugun hayotda nimagadir erishgan bo'lsak, bu boylikdan emas, o'sha tandirdan taralgan sof mehrdan. Hovlida ajib bir sukunat cho'mdi.
Jasur yuzini burib, ko'zi yoshlandi. Sardor akasining yelkasiga tutdi. Dilnoza onasining tizzalariga quchoqladi. Solixa opa ko'zlariga yosh bilan turmush o'rtog'iga qaradi. Karim aka ham xotinining qo'lini mahkam qisdi. Ularning yashagan umri, chekkan zahmati, qilgan fidoyiligi mana shu 4 guvohning baxtida va e'tirofida o'zining mukofotiga oldi. Kuz quyoshning oltin nurlari hovlidagi keksa yong'oq daraxti shoxlari aro o'tib bu go'zal oilaning ustuniga yelkadosh. Ular baxtli edilar, chunki ular nafaqat farzandlarni o'stirishdi, balki yer yuzida o'zlaridan keyin ham yashaydigan so'nmas nur mehr qoldirishgan edi. Vaqt oqimi hech qachon to'xtamaydi. Yillar yana bir-birini quvlab o'tdi. Endi oilaning ulug'lari Karim aka va Solixa opa butunlay keksayib, pirillar, nabiralari yoshiga yetgan tabarruk, mo'ysafid va nuroniy onaxonga aylanishgan edi. Ular hayot yo'lining eng baland cho'qqisiga chiqib, pastga o'zlari ekkan bog' bilan bo'y cho'zayotgan edi. Katta o'g'li Jasur sochlariga oq kirdi. U endi nafaqat katta korxona rahbari, balki o'z xonadonining, o'z farzandlarining g'amxo'r otasi, nevaralarining suyukli bobosi edi. Dilnoza bosh shifokor darajasiga yetdi. Uning qo'li yengilligi va bemorlar ko'rsatganday cheksiz mehr ortidan butun vodiyga nom doston bo'ldi. Sardor general unvonini olib, yurt sarhadlarining mardona qo'riqchisi davom etdi. Madina esa respublika miqyosida taniqli adabiy bo'lib tanildi. Uning mehr isi kitobi minglab xonadonlarga kirib bordi. Odamlar ko'ziga yosh, qalbiga iymon ulashdi. Bahorning iliq va tarovatli kunlari bir oilaning 4 farzand, kuyovi, o'g'il, qiz, nevara va hatto mittagina chevaralari hammasi qishloqqa qadrdon hovliga yig'ilishdi. Bu safar ular ota-onaning 60 yillik olmos to'ylarini nishonlash uchun jam bo'ldilar. Hovlida so'ri atrofida ham jamlashdi. Karim aka oq salla, nuroniy chehra bilan to'rtta turibdi. Uning yonida esa o'sha oq ro'molli, o'ziga yarashgan yuzda hamon onalik tafti ufqib turgan Solixa opa joy olgan. Jasur davraga qarab sekin